Assalomu alaykum. Mana bugun kovut mashinamizga propan ustuni xilini eslatib o'tamiz. Propan hamma zapchaslar original zapchaslar bo'ldi. Qisqacha zapchaslarni tanishtiraman. Birinchi o'rinda Raptor RW02 eslatib o'tamiz. 150 otkuchi bu kovut mashinamizga 106 otkuchi bo'ladi. Elektrimiz ham original W01 mana ishtirok kodlari bor. Original shu yerdan bilishingiz mumkin. Har birtasi ishtirok kodi bo'ladi. Miyamiz 200 gofozli hammasi polshanik bo'ldi. Full variantlar i ishlanganlarimizdan bir baho ber. Hammasi fagmin. Hech qanday ishlanganlarni qo'yib berildi. Endi qani orqasiga ketdik. Orqa qismiga keldik. Orqa qismi 65 tal balon qo'yildi. Ko'rsatuvimizda chala ham qalinligi 5 lik bo'lgan bo'lgan. Ana ko'rsatib olishimiz atrofida bo'lgan mana. 65 tal ham joyi qolganda ham joy qoshni ko'rishni yopinglar akalar. Yopinglar. Mahnoz. Qapas ko'rasiz qancha joy qolgan. Ko'rasizmi? Qo'ltini haydab kelganda keldir. Qayqading? Men qo'ydim.